Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. 10-sinflar uchun biologiya darslarimizni davom ettiramiz. Bugungi mavzuimiz hujayraning hayot sikli, mitoz va meyoz. Yangi darsimizni boshlashdan avval o'tgan darsda berilgan topshiriqlarni qaytarib olamiz. Topshiriq bo'yicha DNKdagi nukleotidlar ketma-ketligi berilgan genetik kod jadvalidan foydalanib, vazopressin oqsilining aminokislotalar ketma-ketligini aniqlash kerak edi. Buning uchun dastlab DNK asosida, DNKning bir zanjiri asosida iRNKni sintezlab olamiz. iRNKda T ro'parasida adenin, guanin ro'parasida sitozin joylashishi kerak edi. Va shu asosida barcha iRNK zanjirini sintezlab olib, genetik kod jadvalidan foydalangan holda ASA trianinga mos kelishini, AUA metioninga, 3ta A lizinga to'g'ri kelishini va shu tariqa ketma-ket aminokislotalar ketma-ketligini yozib olamiz. Genetik kod jadvali bo'yicha mana ASA'ni tekshiradigan bo'lsak, birinchidan A, tepadan C, bu yog'idan A bu trianinga mos kelishini ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Keyingi topshirig'imizda oksitotsin gormoni va vazopressinga o'xshab 9ta aminokislotadan iborat. Aminokislotalar ketma-ketligi berilgan bo'lsa, genetik kod jadvalidan foydalanib, DNK kodini aniqlash kerak edi. Bunda oqsil ketma-ketligidagi aminokislotalar berilgan, u asosida genetik koddan foydalanib, iRNKni sintezlab olamiz. Masalan, sistein uchun UGU tripleti mos keladi. Sisteinni bir qancha kod kodlasa ham ulardan bittasini olishimiz kerak bo'ladi. Va UGU DNKda komplementarlik asosida ASA'ni tashkil etadi. Va shu tariqa qolganlarni ham to'ldirib olamiz. Bugungi dars rejamiz birinchisi mitoz sikli, ikkinchisi mitoz, uchinchisi meyoz. Ma'lumki, hujayra sikli 5ta davrdan iborat. Bu hujayraning bo'linishi, ikkinchisi hujayrani o'sishi, uchinchi ixtisoslashish, to'rtinchi yetuklik va beshinchi qaralik davrlari hisoblanadi. Bo'linish davrida hujayra bo'linishga tayyor bo'ladi. O'sish davrida u o'sib kattalashadi. Ixtisoslashishda har bir hujayra ma'lum bir vazifani bajarish uchun ixtisoslashadi. Yetuklikda hujayra ma'lum bir o'z funksiyalarini bajaradi. Qarilikda esa undagi metabolizm o'zgarib, susayib boradi va hujayrani halokatiga olib keladi. Hujayraning bo'linishi ikki bosqichda boradi. Bu mitoz yoki meyoz. Mitozda irsiy material ikki hissa ortadi va qiz hujayralar o'rtasida taqsimlanadi. Meyozda esa hosil bo'lgan hujayralarda xromosoma soni ikki hissa kamayadi. Meyoz so'zini o'zi ham kamayish degan ma'noni bildiradi. Hujayraning bo'linishi mitoz siklini tashkil etadi. Mitoz sikli ikki bosqichdan iborat. Birinchisi interfaza, ikkinchisi mitoz. Interfaza bosqichi 3ta davrga bo'linadi: G1, S va G2 hamda mitoz davridan iborat. G1 davrida presintetik davr deb ataladi. U 10 soatdan 1 sutkagacha davom etadi. Bunda hujayra o'sadi, sitoplazmada oqsil, RNK hamda fermentlar sintezlanadi. Ikkinchi davr sintez davri. Sintez davri 6-8 soat davom etadi. Bunda DNK reduplikatsiyasi, ya'ni ikki hissa ortishi kuzatiladi. Sentriola ham ikki hissa ko'payadi hamda ikkita xromatidali xromosoma hosil bo'ladi. G2 davri postsintetik davr. Bu 3-4 soat davom etadi. RNK va tubulin oqsili sintezlanadi. Mitozning o'zi esa interfazadan so'ng mitoz sodir bo'ladi. Mitoz 4 bosqichdan iborat: profaza, metafaza, anafaza va telofaza. Hamda ularda NS-lar soni berilgan. Bunda N soni xromosoma soni, S soni esa DNK sonini tashkil etadi. U profazada 2N4S, chunki DNK sintez davrida ikki hissa ortdi. Metafazada 2N4S,
Anafaza jarayonida xromosoma ham 2 xil ortganligi uchun 4N 4S va telofazada 2N 2S, ya'ni hujayraning dastlabki holatida qanday bo'lsa, shunday holatdagi hujayralar hosil bo'ladi. Endi har bir fazani alohida ko'rib chiqamiz. Birinchisi bu profaza bosqichi, ya'ni 2N 4S. Bunda xromosomalar spirallashadi. Kalta va yo'g'on xromosoma mikroskopda ko'rinadigan bo'lib qoladi. Yadro qobig'i hamda yadrochi erib ketadi. Sentriolalar esa qutblarga qarab tarqaladi. Ikkinchi bosqichimiz metafaza 2N 4S. Kaltalashgan va yo'g'onlashgan xromosomalar ekvator bo'ylab joylashadi hamda bo'linish urchuqlari duk iplari hosil qilib sentromeralarga kelib birikadi. Sentromera bu xromosomaning birlamchi belbog'i. Keyingi anafaza bosqichimizda 4N 4S. Bunda bo'linish urchuqlari qisqarib, xromosomani xromatidalarga bo'linib, ikkita qutbga torta boshlaydi va yo'lda xromosomalar spirallari yechilib, xromatidalar xromosomalarga aylanadi. Keyingi bosqichimiz telofaza 2N 2S. Ya'ni xromosomalar spirallari yechilgan qutblarga yetib borib, yadro qobig'i yadrocha hosil qiladi. Yadroning bo'linishi kariokinez, sitoplazmaning bo'linishi esa sitokinez deb aytiladi. Bunda o'simlik va hayvonlarda sitokinez jarayoni bir-biridan farq qiladi. Masalan, hayvonlarni oladigan bo'lsak, hujayra sitoplazmasi ichkariga botib kirish orqali ikkita qiz hujayrani hosil qiladi. O'simlik hujayrasida esa qalin telluloza qobig'i bo'lganligi uchun u botib kira olmaydi. Shuning uchun ularda o'rtasida sitoplazmatik to'siq paydo bo'ladi va bu to'siq periferik qismlarga o'sib kirib, ikkita yangi qiz hujayralarini hosil qiladi. O'simlik va hayvon hujayralaridagi sitokinez jarayoni shunga ko'ra farqlanadi. Mitozning biologik ahamiyatiga keladigan bo'lsak, bitta ona hujayradan bir-biriga o'xshash ikkita qiz hujayra hosil bo'ladi. Bu mitoz jarayoni organizmlarning o'sishi, jinsiz va vegetativ ko'payish jarayonlarini ta'minlashda muhim ahamiyatga ega. Hosil bo'lgan organizm xuddi ona organizmga o'xshash bo'ladi va uchinchidan regeneratsiyani ta'minlab beradi. Ya'ni biz bilamiz, hayvonlarda yoki boshqa organizmlarda regeneratsiya jarayoni o'sha yo'qotgan qismlarni qayta tiklanishi hisoblanadi. Bu jarayon ham mitoz hisobiga ta'minlanadi. Keyingi bo'linish usulimiz bu meyoz jarayoni hisoblanadi. U ikki qismga bo'linadi. Reduksion bo'linish meyoz 1 yoki ekvatsion bo'linish meyoz 2. Meyoz 1da xromosomalar soni 2 marta kamayadi. Meyoz 2da esa gaploid xromosomali hujayralar hosil bo'ladi. Bu jarayonni ham har birini alohida ko'rib chiqamiz. Dastlab profaza 1dan boshlaymiz. Meyoz 1 bo'lganligi uchun hamma fazalar oldiga 1 raqami qo'yib yoziladi. Profaza 1da xromosomalar nabori 2N 4S. Bunda ham xuddi mitozga o'xshab, yadro qobig'i yadrochi yo'qoladi. Sentriola qutblarga tortila boshlaydi. Xromosomalar esa spirallashib kaltalashadi. Lekin farqi, gomologik xromosomalar yonma-yon joylashadi va tetradani hosil qiladi. Tetrada chunki 4 ta xromatidadan iborat bo'lganligi uchun. Hamda shu profaza 1da konyugatsiya va krossingover jarayonlari sodir bo'ladi. Konyugatsiya va krossingover quyidagi jarayonlar hisoblanadi. Ya'ni gomologik xromosomalarning yonma-yon joylashuvi bu konyugatsiya hisoblanadi. Ularni qismlari bilan almashinib, axborot almashinishi krossingoverni tashkil etadi. Bu jarayon profaza 1da sodir bo'ladi. Metafaza 1da 2N 4S. Bunda ekvatorda xromosomalar tetradasi joylashadi. Ya'ni gomologik xromosomalar yonma-yon ekvatorga joylashadi hamda axromatin duk iplaridan kelgan ipchalar sentromeraga kelib birikadi. Anafaza 1 2N 4S. Axromatin duk iplari qisqarib, qutblarga xromosomalarni tortib keta boshlaydi.
Mitozda biz xromatidalarni tortib ketadi degan edik. Meyozda esa meyoz 1da aynan xromosomalar qutblarga tortiladi. Telofaza 1da 1N 2S. Chunki xromosomalar qutblarga tortilganligi uchun ularning soni 2 barobar kamaydi. Xromosoma spirallari yechiladi, yadro qobig'i va yadrocha paydo bo'ladi. Karyokinez, ya'ni yadroning bo'linishi hamda sitokinez, sitoplazmaning bo'linishi sodir bo'ladi. Interkinez jarayoni bu ikkita meyoz o'rtasida, ya'ni ekvatsion va reduktsion bo'linish o'rtasida qisqa tanaffus davri mavjud. Mana shu qisqa tanaffus davri interkinez deyiladi. Interfazadan farq qilib, interkinezda DNK ikki hissa ortmaydi. Meyoz 2 jarayonida hosil bo'lgan ikkita hujayra yana ikkiga bo'linib, to'rtta hujayra hosil qiladi. Uni ham har bir bosqichlarni alohida ko'rib chiqamiz. Profaza 2da 1N2S. Bunda ham yadro qobig'i yo'qoladi, yadrocha erib ketadi. Sentriola qutblarga qarab tarqala boshlaydi. Xromosomalar spirallashib, kaltalashadi. Metafaza 2da 1N2S. Ekvatorda xuddi mitozga o'xshab xromosomalar joylashadi. Duk iplari sentromeraga kelib birikadi. Anafaza 2da 2N2S, ya'ni tortilayotgan xromatidalar qutblarga yetib borgunicha spirallari yechilib, o'zi xromosomaga aylanadi. Hamda qutblarga xromosomalar yetib boradi. Keyingisi telofaza 2 bosqichi 1N1S. Xromosoma spirallari yechiladi, karyokinez va sitokinez jarayoni sodir bo'ladi va to'rtta gaploid naborli bir-biridan farq qiluvchi hujayralar hosil bo'ladi. Endi meyozni biologik ahamiyatiga keladigan bo'lsak, boyiga aytganimizdek, bitta diploid hujayradan to'rtta gaploid bir-biridan farq qiluvchi hujayralar hosil bo'ladi. Shu bilan birgalikda moslashuvchan organizmlar vujudga keladi va xilma-xillikni ortishiga sababchi bo'ladi. Darsimiz so'ngida beriladigan topshiriqlarimiz quyidagilardan iborat. Mitoz va meyozni o'zaro solishtirish uchun Venn diagrammasidan foydalanasiz. Buni siz yaxshi bilasiz. Birinchi dumalog'imizga, demak, mitoz jarayoniga xos belgilarni, ikkinchi dumaloqqa meyozga xos belgilarni va ularni markaziga, ya'ni o'rtasiga ikkala jarayon uchun xos belgilar yozilishi kerak bo'ladi. Keyingi topshirig'imizda jadval to'ldirishingiz kerak. Bunda darsligimizda berilgan olimlar Vinogradskiy, Nirenberg va Chao yoki Fleming, Strasburgerlar va Valder qilgan ishlarni daftaringizga yozishingiz kerak bo'ladi. Keyingi topshirig'imizda barcha atamalarni izohlash va ularni ichida meyozga tegishlilarini ajratish vazifasi beriladi. Shu bilan birga darsligimizdan 11-chi paragraf, 50-chi, 58-chi betlardagi mavzuni o'qish topshirig'i uyga vazifa qilib beriladi. Albatta, siz buni uddalaysiz va topshiriqlarni o'z vaqtida bajarasiz. Shu bilan bugungi darsimiz nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.